Masjid mu'min musulmonlar uchun qadrli joy. Faqat ibodat sifatida emas, balki ruhiy oziq oladigan va o'zaro birodarlik rishtalarini bog'laydigan makon sifatida tabarruk maskanidir. To'rtko'l tumanida barcha shart-sharoitlarga ega bo'lgan yangi masjid bitkazilib, foydalanishga topshirildi. Masjid musulmonlar jamoa bo'lib namoz o'qiydigan joy, ibodatxona. Masjidlar asosan kundalik 5 vaqt namoz o'qish uchun mo'ljallangan. Masjidlar dastlab shaharlarda, keyinchalik qishloq va shaharlarda barpo etilgan. Yurtimizda an'anaviy va zamonaviy me'morchilik usullarini uyg'unlashtirilgan holda masjidlar qurilmoqda. Jumladan To'rtko'l tumani Ko'xna To'rtko'l ovul fuqarolar yig'ini hududida 2020 yil 10-iyundan boshlangan masjid qurilishi joriy yil oktyabr oyida saxovatpesha homiylar va mahalliy aholi yordamida qurib bitkazildi. Ushbu G'oyipota jomi masjidi ochilish marosimida tuman hokimi o'rinbosari Xayrulla Matnazarov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Rustam Saparbayev, Qoraqalpog'iston musulmonlar qoziyati qozisi Shamsiddin Bovuddinov, tuman bosh imom xatibi Do'stnazar Qilichev, tumandagi tegishli tashkilot vakillari hamda fuqarolar ishtirok etdilar. Xuddi shunday masjidlarimizni qaytadan ta'mirlash, qurishga ruxsat berildi davlatimiz tomonidan. Hozirgi kunda shuni ikkitasi qurib bitkazildi, yana uchtasi hozir ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Allohning buyurida odamlarni to'g'ri yo'lga boshlash, to'g'ri nasihatlar berish, to'g'ri bolalarni to'g'ri tarbiyalash, ota-ona o'rtasidagi, ota-bola o'rtasidagi munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'yish va bir so'zni aytganda hamma o'sha savob ishlarni qilib ko'rsatib qilish uchun mana shu dargohni ochilish marosimida turibmiz. Shu dargoh hammangizga muborak bo'lsin. Tadbirda tuman hokimligi tomonidan ushbu jomi masjidiga qimmatbaho sovg'alar taqdim qilindi. Shuningdek, jomi masjid qurilishida o'z hissasini qo'shgan fuqarolar tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. G'oyibota jomi masjidining qurilishiga Ko'na To'rtko'l ufiyi fuqarolari hamda homiylar tomonidan xayriya ehson berish yo'li bilan qurib bitkazildi. G'oyibota jomi masjidining umumiy namozxonlar sig'imi 850 tani tashkil qiladi. Mana shu shinam zamonaviy masjidlarning bino bo'lishligiga shunday sharoitlar, shunday muhitlar bo'lishiga avvalo yurtimizning Alloh taoloning izni, avvalo shu yurtimizning tinchligi, yurtboshimizning tashabbuslari bilan bo'lmoqda. Masjid ichkarisida jami 230-250 nafar namozxon bir vaqtning o'zida namoz o'qish imkoniyatiga ega bo'lib, tashqarida ham qo'shimcha 120-150 kishi namoz o'qishi uchun imkoniyat yaratilgan. Jami bo'lib masjid 450-500 kishi islom dinining farz amallarini bajarish uchun mo'ljallangan. Masjid umumiy 5 xonadan: namozxona, qo'shimcha namozxona, dahliz, imomxonasi, mutavvali, ya'ni hisobchi xonasidan iborat. Ushbu qurib bitkazilgan masjid binosida namozxonlar uchun barcha qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Masjid qurishning savobi ulug' ekani islom manbalarida ham bayon qilingan. Ma'lumot o'rinda aytib o'tish joiz, tumanda yana namozxonlar uchun ikkita masjid qurilishi rejalashtirilgan.